Assalomu alaykum, efirda intervyu ko'rsatuv va bugun men studiyaga IT sohasi bo'yicha yetakchi mutaxassis, xalqaro tajribani yaxshi biladigan mutaxassis Murod G'aniyevni taklif qilganman. Murod, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Pandemiya sharoitida shunaqa mutaxassislarning fikrlari bor. Raqamlashtirish jarayonlari 10 barobarga tezlashib ketdi. Siz bu fikrga qo'shilasizmi? Pandemiya bilasizmi, shunaqangi bir to'g'ri o'ziga yarasha yomon tomonlari bo'ldi. Masalan, o'sha odamlarning karantinda qolib ketishi, ishxonalarning yopilishi, iqtisodiy tomondan juda ham katta nimasi bor. Lekin aynan raqamlashtirish tomonidan, digitalizatsiya deymiz bu narsani, tomondan men 3 oy oldin o'sha televideniyega ham bergan intervyuda aytgandim. 5 yilga, endi hozir aytaman, endi 10 yil, 15 yilga aynan O'zbekistonni raqamlashtirish tomonidan oldinga yetaklab chiqdi. Pandemiyani bizda hozir ko'pchilik karantin paytidagina sodir bo'lyapti. Mana bu digitalizatsiya, raqamlashtirish faqat karantin paytida bo'lib turibdi. Undan keyin yana normal hayotga qaytamiz deb o'ylashyapti. Lekin bu narsa unaqa bo'lmaydi, meni fikrimcha. Sababi pandemiya sharoitida raqamlashtirishga o'tish bu shunchaki xohish yoki istak emas. Tanlov yo'q hozir. Tanlov yo'q, bu majburiyat bizda. Ya'ni biz majburmiz bunga va afsuski bu majburiyat yaxshilikka majburiyat bo'lyapti biz sharoitimizda. Chunki o'zingiz bilasiz, mana hozir 5 oydan beri boshlangan bo'lsa, har bitta an'anaviy biznes biz mutaxassis sifatida oxirgi 5-6 yildan beri men shaxsan o'zim o'sha elektron tijoratni rivojlantirish, onlayn dastavkalarni yo'lga qo'yish, internet magazinlarni jonlantirish, masalan, an'anaviy do'koni bor odamlarda endi shuni yana onlayn sotishlarni so'rab kelardim va tahlil qilib kelardim. Ular hech qachon bir unchalik darajada tushunib yetmasdiki, ya'ni ishim ketyapti-ku, menda muammo yo'q-ku, nima qilaman boshimga? Ehtiyoji yo'q boshqa narsa, yangi narsaga. Endi oldi tadbirkorlarimiz o'sha martdanoq bu narsani tushunib yetib boshlashdi. Tushunib yetmaganlar endi sekin-sekin o'tishyapti. O'sha hech bo'lmasa bizda mana Telegram botlar orqali biz o'zimizga ham ko'p kelib o'sha Telegram bot qilib berishga so'rashadi, boshqa qilishadi. Yoki o'sha Instagramda profillar ochish orqali, oddiy veb-saytlar qilish, hech bo'lmasa atrofdagilarga SMS orqali rasm tarqatib, qo'ldan kelgancha biznesni rivojlantirishga harakat qilishyapti. Endi raqamlashtirishga kelsak, bizda hukumatimizni qarang, o'sha yilning boshidan, yanvar oyidayoq biz bu narsani bilmadim, hisobga olinganmi, hisobga olinmaganmi, shunga bir to'g'ri kelganki, yil e'lon qilingan. Yil e'lon qilingan bir strategik hukumat tomonidan katta bir qadamlar qo'yilgandi. Endi mana hozir yaxshi ham o'shanda shunaqa yil e'lon qilingan ekan. Agar bunaqa yil e'lon qilinmaganda, boshidan o'sha budjet tuzilishi, boshqa qilishi yo'lga qo'yilmaganda, bundan ham og'ir kechardi bizning raqamlashtirishga o'tishimiz. Lekin qarang, aslida biz o'sha yillar davomida raqamlashtirish haqida, telemeditsina yoki bo'lmasam masofaviy ta'lim haqida gapirib kelganmiz, to'g'rimi? Yillar davomida qarang, hozir hayotda o'zi shunga majbur, pandemiya majbur qilib qo'ydi. Albatta, bilasizmi, masalan, internet hozir 50 yoshdan oshdi. Internet yoshi siz bilan mendan katta aslida-da. Digitalizatsiya, mana raqamlashtirish degan so'z xalqaro maydonda buni ham bu 60-70 yildan beri bu narsa. Chunki digitalizatsiya bo'lish uchun faqat internet bo'lish kerak emas, o'sha oddiy an'anaviy qog'oz ishlash uslubini elektron hisoblash mashinalariga o'tkazishdan boshlangan, hatto internet yo'q paytida ham. Endi mana hozir 50 yoshdan oshgan paytda bizga mana 96-yilda kirib kelgan bo'lsa, internet xalqaro aloqaga ulangan bo'lsak, o'shandan bir bu narsa aktual bo'lgan, ko'ringan, lekin bilasizmi, har bitta jamiyatda, har bitta davlatda o'ziga xos va mos muammolari, o'ziga xos qarashlar bo'lar ekanda. Har bitta oilani o'ziga yarasha mentaliteti bo'lganga o'xshab, biz o'sha bir Osiyocha mentalitetimiz deymizmi, bu yangiligi tez qabul qila olmasligimi, yangiligi hamma qilib bo'lgandan keyin oldin kutib turamiz. Qo'shnilarimiz nima qilyapti, ishlamasmikin deb. Qo'shnim nima qilyapti, anu nima qilyapti, qishloqda sal boyroq odam o'shani sinab ko'rsa, keyin bu tushunadi, bu biladigan odam. Shunga o'xshab mana hozir pandemiya sharoiti bunga yana ham ko'proq nima qildiki, biz ko'ryapmiz atrofimizda odamlar raqamlashtiryapti. Endi bizni singyapti, biz ham shu narsaga o'tishimiz kerak ekan degan narsa. Yana bitta bizni
yillar davomida to'sib kelgan narsa o'sha o'zingiz bilasiz, hamma joyda muammo bo'lyapti. Bu internet masalasi, internet tezligi masalasi, internetni qimmatligi, to'g'risi oddiy odamlar uchun bu juda ham qimmatligi, mobil internetlarni yetarli darajada o'sha signallarni yetarli darajada hamma joyda ham ishlamasligi, hatto Toshkentda ham hozirgi kunda ham kechirasiz muammolarimiz bor. Va uchinchi narsa inson omili. Va bu juda ham buni uchinchiga emas, birinchiga qo'yishimiz kerak. Sababi biz qanaqa raqamlashtirsak, hozirgi kunda bir big data, sun'iy aql, mana artificial intelligence, machine learning, data mining, augmented reality, bu narsalar kechirasiz butun dunyoda bu darajaga o'tildi. Ya'ni shunchaki raqamlashtirishdan hozir mana data mining deydi, ma'lumotlarni qayta ishlab, u asosida o'sha sun'iy aql holatida, ya'ni inson omilini kamaytirgan holatda ma'lumotlardan kelib chiqqan dalillarni qayta ishlash ma'nosida. Bizda bunaqa narsalarni qilsak bo'ladi. Aytishchilarimiz, mutaxassislarimiz toparmiz ham. Lekin o'sha infratuzilma, digital literacy deyiladi, ya'ni o'sha savodxonlik, kompyuter savodxonligi darajasi odamlarda, hatto o'sha typing deydi, mana harflarni terishdan tortib, yaqingacha ham emailingizz bormi desangiz, veb-saytim bor deyishardi-da. Endi bundoq qanaqa qilgan. Ya'ni biz shu tomonga e'tibor berishimiz kerak deb o'ylayman. Sababi raqamlashtirish, Gulnoz opa, shunchaki bitta farmon bilan yoki bitta yilda e'lon qilish bilan bo'lib qoladigan narsa emas. Bu juda ham sekin kechadigan jarayon va agility deyiladi. O'sha har bitta yangilikni qabul qilib, o'zida moslashtirib adaptatsiya jarayonlari kechadi. Digitalizatsiya juda ham sekin kechadigan jarayon. Ya'ni qaysidir mana hozir shu Amerikada yoki Yevropa davlatlarida, hatto Yaponiyada ham hali digital bo'lmagan sohalar bor. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Ya'ni o'sha odamlarning tayyorligi, foydalanuvchilarning shu narsani qabul qila olishligi. Biz hozir katta sistemalar qilib qishloq joyida ishlat deyishimiz mumkin. Muammolarimizni aytdik, infrastruktura, kompyuter savodxonligi, hatto elektr muammolarigacha biz oldin hal qilib olishimiz kerak edi. O'shandan keyin biz o'sha hozirgi kundagi trendlarga aylanayotgan shu e-commerce platformalari, sun'iy aql, big data, machine learning hammasini jalb qilsak bo'ladi. Xabaringiz bor, mana Xitoy ham pandemiyani 2 oy ichida to'xtata oldi. Koronavirusga qarshi tura oldi. Nimaga? Aynan zamonaviy texnologiyalarni ishlatib, ya'ni o'sha 5G texnologiyalari, sun'iy ong haqida hozir siz aytdingiz, yoki bo'lmasa hattoki telemeditsina, masalan 1000 kilometrdan narida bo'lgan bemorlarga ham bemorlarni davolay oldi shifokorlar. Undan tashqari hattoki o'sha bespilotnik deyiladi, shular orqali dezinfeksiya ishlari amalga oshirildi. Qarang, qancha natijaga erishildi. Tez, ya'ni ancha samarali bo'ldi. Agar aslida bizda ham shu narsalar bo'lganida edi, mana hozir aytyapmiz-ku, 10 barobarga tezlashtirib yubordi. Balki endi bu yog'iga bizda ham tezlashib ketar. Bu narsaga hukumat sifatida, jamiyat sifatida menimcha yetarlicha tezlikda reaksiya bo'ldi. Ayniqsa o'sha kechirasiz bir 5-6 yil oldin agar shunaqa holat bo'lib qolganda, biz juda ham holatimiz hozirgi darajada bo'lmas edi. Sababi o'sha hukumatning bu narsaga reaksiyasini tezlashi, elektron hukumatni jonlanib ketishi, tez reaksiya qilishi, telemeditsinani, ya'ni shu xususiy sektorga bu narsaning imkoniyatlarini berilishi, aytish mumkin edi, yo bu narsani bilan xususiylar shug'ullanmasa, o'zimizni nimalar qilsa, unaqa deyilmadi-da. Ya'ni shu narsa yo'lga qo'yildi. Odamlar buni aytganimda shu majburiyat sifatida qabul qilishi. Albatta hozir ham muammolarimiz yetarli, karantin davrida ham haligacha yaqinda koronavirus tugaydi, pandemiya tugaydi va biz yana an'anaviy biznesda davom etamiz degan tushunchalar bor. Lekin bunaqa davr tugadi. Bu narsa mana hozir 5 oy yana ikkinchi valna boshlanadi deyishyapti. Mana kuzda hozir Germaniya bunga tayyorgarlik ko'ryapti. Ya'ni biz nimani o'zgartirishimiz kerak? Ya'ni raqamlashtirish bu bizni hayotimizga endigina kirib kelib 5 oy 6 oydan chiqib ketadigan narsa emas. Biz bundan keyin endi shuni ichida yashaymiz. Biz bunga tayyor turishimiz kerak. Odamlarimiz ongi shu narsani qabul qilish kerak. Har bitta shu internetga kiramizmi, boshqa qilamizmi, digitalizatsiya nima, raqamlashtirish nima, odamlar nimalarga e'tibor berish kerak, o'g'limmi, farzandimmi, men endi bundan buyog'iga qaysi tomonlariga e'tibor berishim kerak? Masalan, ta'limini, boshqasini. Hozir hunarga berishda, masalan, ustachilikka berishayotgan bo'lsa, endi kompyuterga ham berish haqida o'ylashlik kerak ular. Dasturlashga mana hozir dasturiy tomondan qanaqa imkoniyatlarimiz bor. Biz hozir tarbiyaga,
yoshlari tarbiyasiga, ayniqsa ota-onalar buni tushunishsa, mana hozirgi farzandini zehnini mana shu digitalizatsiyaga ko'proq yondashishiga, ya'ni yo'naltirsa, masalan, o'sha farzandini qishloqdagi ota-onalar masalan mol boqishga yoki qanaqadir bir faqat dehqonchilikka yo'naltirmasdan zehnni ko'tarishga, kitoblarni o'qishga, hech bo'lmasa mana hozir onlayn YouTube'ga kirib masalan muvaffaqiyatga erishgan katta milliarderlarni motivatsion gap nimalari bor. O'sha Elon Musklar mana hozir qarang, yosh tadbirkor SpaceX kompaniyasini nimada boshlagan ekan? Yotoqxonada qilgan mana shu narsani. Mark Zuckerberg mana Facebook boshqasi, o'zimiz mana Xitoyda Jack Ma, Alibaba, juda ko'p o'zbek tiliga ham hozir o'g'irlayapti. Nimalar bor? Ya'ni yoshlarga motivatsion bu narsani entrepreneur skill deyiladi. Farzandlarimizni shunaqangi bir o'rgatishimiz kerakki, oldiga katta biznes g'oyalarni qo'yib, unga milestone qo'yib, bu yil bu ishga erishaman, ikkinchi yil bunga degan narsani biz o'rgatishimiz kerak. Prioritetlarni qo'yib berish kerak ekan. Ya'ni yoshlar shunchaki maktabni bitiraman, undan keyin kollejga kiraman, undan keyin universitetga kiraman, undan keyin qaysi tashkilotga kirib ishlayman degan tushunchadan yiroqlashish kerak. Bu juda ham eskicha usul deb o'ylayman. Ayniqsa mana hozirgi o'zimiz ta'lim bizni 20-asr muammolarini yechishga mo'ljallangan ta'lim. O'sha sanoat, dehqonchilik, ishlab chiqarish boshqa. Biz 21-asr, hozir 20 yildan bir bu asrda yashayapmiz. 20 yildan bir hali ta'limni o'zgartira olmadik. O'zimizga yarasha muammolarimiz yetarli. Ya'ni hozirgi mana TikTok o'zingiz bilasiz, 3 yil oldin tashkil topdi. Yosh bola tashkil qilgan, o'sha student bo'ladimi? Mana hozir уже 1 milliard odam foydalanyapti, ishlatyapti. Facebook mana 1-avgust kuni Tramp e'lon qildi, Amerikada anaqa ban qo'yish haqida. Facebook bilan Microsoft sotib olish haqida o'ylashyapti. Oddiy platforma. O'zingiz bilasiz, oddiy video nima. Ya'ni biz o'zbek o'sha 1 million dasturchini biz shulardan bir donasi TikTokka o'xshagan narsa qilsin. Ya'ni bir donasi xalqaro maydonda ishlaydigan platforma qilib bera olmasak, u bizni jamiyatimizni yutqizgani hisoblanadi. O'shaning uchun biz o'ylaymanki, shu ta'limga yoshligidan e'tibor bersak, dasturiy tomondan, ayniqsa informatsion texnologiya aytganimdek, hech bo'lmasa foydalanuvchi smart user bo'la olish kerak. Mayli, siz sohangiz jurnalistika, siz o'zingiz sohangiz yaxshi biling. Kimdir fermer, lekin fermer ham smart user bo'la olish kerak. Agar shu smart user bo'la olmasa, biz unga qilayotgan mobil ilovalarimiz, boshqalarimiz ishlata olmaydi hech qachon. Yoki hech bo'lmasa farzandiga o'rgata olmaydi, atrofidagilarga o'rgata olmaydi. O'shaning uchun, ya'ni umumiy jamiyat miqyosida ta'limga jiddiy e'tibor berishimiz kerak deb. Keyingi 12 oy davomida ishsizlik eng yuqori darajaga ko'tariladi. Hozir siz aytayotgan gaplardan shunday fikrlar kelyaptiki, aynan shu orqali ham ishsizlikni ushlab turishimiz, darajasini ushlab turishimiz mumkin. Chunki qarang, hozir mana pandemiya sharoitida juda ko'pchilik Rossiyadan, Qozog'istondan, etdan betdan mehnat migrantlari O'zbekistonga qaytishdi, to'g'rimi? Ular shu paytgacha masalan faqatgina jismoniy mehnat qilib pul topishgan. Lekin aqliy mehnat qilish orqali ham pul topsa bo'ladi-ku. Bo'ladi. Bu narsa bilasizmi, biz tarixiy o'sha Sovet tuzumi davrida yashagan ota-onalardan, ya'ni kommunizm paytida hukumatga yoki davlatga ishlab, oylik olib yashashgan. Tadbirkorligi chayqovchilik deyishgan. Spekulyant deyishgan. bilan aytishgan. Endi hozir u narsani biznes deyilyapti. Har holda nomi o'zgardi. Har holda. Ya'ni shu ota-onalarning farzandlari ta'lim olgan, ya'ni mentaliteti ko'chgan ota-ona farzandlar o'ylashganki, men yoshim katta bo'lganda qayerdadir ishlayman. Zavodda ishlardirman, boshqa joyda ishlardirman. Lekin mana mustaqil bo'lganimizdan keyin biz strukturalarimiz o'zgarib boshqa bo'ldi, ishsizlik ko'paydi, boshqa bo'ldida, endi bilim tomonidan til bilmaydigan yoki boshqa bir ko'nikmalarga ega bo'lmagan odam faqat jismoniy mehnat qilishi mumkin. Shuning uchun Rossiyaga borishdi, boshqa joylarga borishdida, erta ham hatto agar bilimi bor odam u yoqda ham o'ziga yarasha kerak bo'lsa korporatsiyalar ochsa bo'ladi, kerak bo'lsa bir kompaniyalar ochsa bo'ladi. Lekin bu narsa, men yana bitta narsaga aniq qilmoqchiman. Mana shu siz yaxshi savol berdingiz, juda ham o'rinli. Agar biz hozir mana shu intellektga e'tibor bersak, hukumat darajasida, strategik nuqtai nazardan, inson kapitaliga demoqchisiz. Inson kapitaliga biz urg'u bersak, shu yerda turib, o'zimizni qosh qora ko'zlarimiz 7 milliard 800 ming bo'ldi hozir dunyo aholisi. Mana 8 milliardga yaqin aholi bor
va o'sha butun dunyo rivojlangan davlatlardan biz kerak bo'lsa intellekt orqali biz proyektlarni olishimiz mumkin. Freelancer texnologiyalar deyilyapti, boshqa deyilyapti va bu dunyo globalizatsiya trendi shunga qarab ketyapti o'zi. Mana hozir bizni o'zimizni mana komandada ham kerak bo'lsa o'sha Avstraliyadan, kerak bo'lsa Yevropadan, Amerikadan proyektlar olib ishlaymiz. Bu narsa texnologiya bunga imkoniyat beryapti hozir. Ya'ni hozir yosh ingliz tilini bilsa, ingliz tilini va soft skilllar o'sha digital literacy deyapmiz, o'sha kompyuter savodxonligi yetarli bo'lsa, bo'ldi. Bitta oilani bemalol boqa oladigan salohiyati bo'ladi va bunga talab ham bor. Talab juda ham kuchli va bizdan taklif kutilyapti endi. Ya'ni shu narsani o'shanda yoshlarimiz, mana bundan keyingi yoshlarimiz balki jismoniy mehnat bilan emas, aqliy mehnat bilan ishlashni o'rganadi. O'sha paytda o'zini ota-onasini oldida, o'zini mahallasida, do'st birodarlari bilan uydan ishlashi mumkin yoki bir yon atrofidan ofis qilib olishi mumkin, boshqa narsa qilishi mumkin. Ya'ni shu narsani e'tibor berishimiz kerak. Bu narsani to'g'risi ancha ishi bor qilinadigan, lekin buni ommaviy mana ijtimoiy tarmoqlarda, televideniyada targ'ibini ko'paytirishimiz kerak deb o'ylayman. Yoshlar o'rtasida kitob o'qishga, masalan, kitob har kuni 20 bet hech bo'lmasa har bitta yoshimiz o'qishi majburiy deb o'ylayman hozirgi kunda. Chunki kimda ma'lumot ko'p bo'lsa, o'sha shuncha o'sha boy bo'ladi, kuchli bo'ladi. Ya'ni bundan keyin faqat informatsiya davri bo'lyapti-da. Data deyiladi mana. Data degan yig'ilishi ma'nosida biz endi hozirgi kunda afsuski faqat foydalanuvchi bo'lib qoldik, boshqa sohalar qatori. Facebook foydalanuvchimiz, YouTube foydalanuvchimiz, Mail.ru, masalan Gmail, Google platformalari, Telegram bu hamma narsa bo'lib qoldi. Yoki Instagram hamma narsa bo'lib qoldi. Aslida bunaqa bo'lmasligi kerak edi. Har bitta tashkilotda UzReportda o'zini mobil platformasi bo'lishi kerak. Siz o'zingizni foydalanuvchilaringiz siz platformangizdan interaksiya qilish kerak. Siz o'shani dalillarni yig'ib borib, analiz qilib borishingiz kerak. Hozir afsuski Telegramga bog'lanib qolgan holatlar bo'lyapti. Ya'ni kontent, o'zbekcha kontent Telegramda shakllanyapti. Bu narsa ertaga qiynab qo'yadi bizni. Biz o'shaning uchun ham odamlarni agar savodxonligini ko'tarsak, odamlar faqat sotsialniy setlar bilan emas, har bitta tadbirkorlik subyekti o'zini maxsus platformalarini ishlatishi mumkin. Mana hozir banklarnikini ishlatyapmiz-ku. Nimalarni, pullarni u yoq bu yoqqa o'tkazish, boshqa qilishda. Shunga o'xshab har bitta sektorda o'zini platformasiga ega bo'lish kerak. O'shanda hamma platformalar bir-biri bilan bog'lanib, suhbatlashib, biz tilimizda aytganda, ertaga bir data yig'iladi. Biz o'shanda odamlarni behaviorni o'rganishimiz mumkin. Odamlarni dunyoqarashini, qanaqa ular ishlatyapti o'rganishimiz mumkin. Hozir afsuski bu Telegramdan biz bu narsani ola olmaymiz. Telegramdan faqat nechta foydalanuvchi bor, necha marta o'qidi, bo'ldi. Hozir men kuzatyapman, shu 15-18 yosh atrofidagi yoshlar aynan bilimga chanqoq bo'lgani, o'sha hamma imkoniyatlardan foydalanish mumkin bo'lgan yoshlar juda ham ko'p vaqtini bekordan bekorga Instagramda yoki Telegramda o'tkazishyapti. Shu ming afsus bilan aytish kerak buni, o'sha prikollar, bir-biriga ulashish, boshqa qilish. Men mana shu fursatdan foydalanib, mana shu studiyada aytgan bo'lardimki, har bir yoshimizga, O'zbekistondagi har bir yoshmi, qarimi farqi yo'q. Internetga ulandingizmi? Bu avvalasi hozir mana butun dunyo bo'yicha 4,5 milliard odam internetga ulanish, atigi 60%. Hali 40% odam internet degan narsani bilmaydi butun dunyoda. Ana shu 4,5 milliardda mana hozir biz aytayotgan odamlar o'sha internetga avvalasi ulangan. Bu baxt bu. Bu juda ham katta baxt. Va erkin foydalana oladi. YouTube bo'ladi, boshqa bo'ladi. Shunaqa vaziyatda bular mana self development deyiladi, odam o'zini o'stirish bo'yicha qaysi sohada bo'lishdan qat'iy nazar. Hozir mana men o'zimni oyim 50 dan o'tdilar. Konserva bankalarni yopishi yangicha usullarini YouTubedan ko'rib o'rganib qilyaptilar-da. Ya'ni ularda anu narsalarga nima yo'q, xohishi yo'q. Yosh bir joyga yetgan boshqa yoki o'zlari qiziqqan bir kitoblarni topib o'qishyapti. O'zlari qiziqqan bir videoni masalan ko'rishyapti. Rus tilida bo'lsa ham mana sog'ligi bo'yicha, sog'lomlashtirish bo'yicha har xil programmalarni ko'rib boradilar. Keyin yana bitta narsa televideniya tomonidan o'sha yoshlar, o'zini bilgan yoshlar o'sha omma ko'radigan televideniyani emas, ko'proq individuallashish kerak bu narsa. Masalan, o'sha UzReportda o'qish, alohida masalan
filtrlangan ma'lumotlarga o'tishimiz kerak. Chunki ma'lumot ko'paygan sari uni saviyasi ham shunga yarasha bo'ladi. O'sha reklamalar bo'ladi. YouTube'da bu narsani imkoniyati bor. Ya'ni individual approach bor YouTube'da. O'zingiz jurnalistikaga qiziqasizmi? Faqat Oxirigacha o'rganishingiz mumkin. Boshqa narsaga chalg'imasdan. Shuning uchun men yoshlarimizdan iltimos qilardim, agar kelajagimizni, O'zbekistonimizni farovonligini o'ylashsa, nafaqat O'zbekistonni, balki o'sha o'zlarining oilasi, o'zi uchun avvalasi, kelajakda farzandlari uchun mana shunaqa to'g'risi bo'lar bo'lmas narsalarga chalg'imasdan individual rivojlanish haqida o'ylash. Haliga aytganda o'zini oldiga katta maqsad qo'ysin. Qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar va 1 yillik, 6 oylik, 2 yillik, 10 yillik kerak bo'lsa, milestone qo'yib, odam o'zini maqsadiga erishishga harakat qilish kerak. Aha. Endi yana bitta menda qiziq savol tug'ilyapti. Murodjon, qarang, hozir pandemiya sharoitida mana sentyabr boshlanadi, maktabga borish kerak, institut, universitetga borish kerak. Juda ko'p joylarda endi bu yog'iga bilmayman, balki 1 yil bo'lar bu narsa. Onlayn ta'limga o'tilyapti, masofaviy ta'limga o'tilyapti. O'zbekistonda ham nima deb o'ylaysiz? Shu ko'pchilik, endi bu qarashlar har xil hozir. Onlayn ta'lim, ha, bu yaxshi, bu zamonaviy, lekin boshqa bir tarafdan onlayn ta'lim bu ta'lim sifatiga juda yomon ta'sir qiladi degan fikrlar ham bor. Siz bunga nima deysiz? Chunki siz mana Chexiyada o'qigansiz, to'g'rimi? Yevropa ta'lim standartlarini yaxshi bilasiz. Nima deb o'ylaysiz? Mana pandemiya boshlangandan beri kuzatyapman. Mana Harvard, King's College'dan men o'zim kurs sotib oldim, business development bo'yicha onlayn o'qiyapman ular bilan ham. Boshlangandan beri katta universitetlar avtomat adaptatsiyani boshlashdi onlayn ta'limga. Mana hozir qishloq joyida turib ham agar pul tomonidan imkoniyati bo'lsa, Harvardda onlayn o'qish imkoniyati mavjud. Diplomini ham olishi mumkin, boshqa kerak emas u viza olib Amerikaga borib o'sha yotoqxonalarga qanchadir pullar sarflashda. Ya'ni xalqaro tajribada gigant ta'lim institutlari bu narsani analiz qilib chiqishgan, qilishyapti. Endi ularda nimaga muammo bo'lmayapti desangiz, internet masalasi muammo emas. Birinchidan shu infrastruktura tomon. Hozir bizda bu narsa endi avvalasi biz yana aytaman, bizda internet hali ham muammo. Hali ham yetarlicha joylarga yetkazib borilmayapti. Borilgan bo'lsa ham uzilishlar bo'lyapti, kamchiliklar bor. Bizdagi ta'limdagi muammo nafaqat o'quvchida, balki o'qituvchida uzilish bo'lyapti. Mana 50 ta odam yoqdan qarab turibdi. Bu yoqda o'qituvchida uzilish bo'lib qolsa, bo'ldi. Hamma narsa to'xtaydi. Yoki elektr o'chib qolishi, oddiy narsa, elektr hal qila olmayotganimizda. O'sha ma'noda agar, meni fikrim, agar hozirgi kunda biz ta'limda sifati o'sha fizikal, jismoniy o'qitishga nisbatan sifati pastroq bo'ladi, bu bitta sababi infrastrukturamiz yaxshi emasligi. U onlayn ta'lim yaxshi emasligida emas gap. Infrastrukturamiz yaxshi emas. Lekin onlayn ta'lim uchun dasturlar hali yetarli emas. Dasturlar yetarli emasligi bu ikkinchi masala. Uchinchi masala, yana o'sha aytdik, digital literacy degan narsa hali o'qituvchini o'zi ham, masalan, maktab o'qituvchisi yoki tayyor emas. Hali o'sha qayerga bosish kerak, mikrofonni bosish kerak, gapirayotganda nima qilish kerak, tayyor emasligi. Yana shu narsa bizni aybimiz bo'lyapti. Mana 96-yildan beri internet kirib kelgan bo'lsa, jamiyat sifatida biz buni anglashimiz kerak va jamiyat sifatida o'zimiz mana self development deb aytayapmiz-ku, bu tayyor bo'lishimiz kerak edi. Tayyor bo'lishimiz kerak edi avvalasi va hozir ham aynan kechirasiz, prezidentimiz chiqib o'qinglar deyishlari shart emas. Har bitta yosh bu narsani to'g'ri tushunish kerak, ota-ona bunga aytish kerak. Sifat o'sha ta'lim nimasiga kelsak, sifat to'g'ri bu narsa, lekin uzoq muddatli planda, mana uzoq hozir 1 yil muammo bo'lishi mumkin. Lekin agar bu narsani biz men xohlardimki, pandemiyadan keyin hamma narsa taqataq offlaynga o'tmaslik kerak. Hech bo'lmasa o'sha pilotni universitetlarni onlayn qoldirish kerak. Diplomlarni berish onlayn yo'lga qo'yish kerak. Bu chunki bu dunyoda 10 yildan beri, 15 yildan beri bor bu narsa. O'sha Udemy platformalari, Khan Academy mana O'zbekistonga kelyapti. Universitetlar o'sha hozir taklif qilishni boshlayapti. Hozir o'sha g'arbdagi universitetlar kerak bo'lsa 40% offlayn o'qitishga, 60% onlayn o'qitishga nima qilyapti. O'tib bo'lganlari bor Yevropada, Amerikada. Shuning uchun men o'ylaymanki, nafaqat pandemiya sharoiti, balki pandemiyadan keyin ham bu narsani qoldirish kerak. Maktablari, boshqalari, hech bo'lmasa shahar joylaridagi maktablari onlayn rejimda o'qitish kerak. Sababi va bu narsa albatta ta'lim tizimidagi islohotlarni talab qiladi. Ya'ni o'sha aytganda 21-asrga tayyor turishimiz kerak biz. Onlayn tizim deganda ota-ona mana maktabini darsi matematika, geografiya boshqasi bo'lsa,
to'xtatadida, u narsa tugagandan keyin kerak bo'lsa o'sha dasturiy tomondan, soft skilllarni rivojlantirish tomonidan O'zimizni jamiyatni rivojlantirishimiz kerak. o'zimizni rivojlantirishimiz kerak. O'shaning uchun men har bir yoshga mana shu bizni videoni ko'rayotgan yoshlardan so'rardimki, maqsad qo'yib olish kerak. Chunki maqsad bo'lmasa ketib qoladi. Mana oddiy narsa, ingliz tilini bilmaydiganlar ingliz IELTSdan 9 olaman deb maqsad qo'yishsin bugun, bo'ldi. 6 oy, 7 oyda olishsin shuni. IELTS olgandan keyin men agar texnologiyaga qiziqadigan bo'lsa, masalan Java programmasini men o'rganaman deb maqsad, dadil, temir maqsad qo'ysin, o'rgansin. Ana shu bitta odam aytganimdek, mana TikTokka o'xshagan narsa qilishsa yetarli. Butun Rossiya, mana Rossiyada agar migrantlar yiliga bir 3 milliard, 4 milliard pul yuborishayotgan deb o'ylasak, bir dona intellekt bilan, bir dona innovatsiya bilan biz mana shu summani chetdan olib kirishimiz mumkin. Qarang, nimaga biz inson omiliga e'tibor berishimiz kerak. Yuqorida biz elektron tijorat haqida gaplashdik. Shu pandemiya sharoitida yaxshi rivojlangan sohalardan bittasi aynan elektron tijorat bo'ldi. Mana yetkazib berish xizmatlari, to'g'rimi? Lekin hamma ham, masalan O'zbekistonda siz bir tahlil qilganmisiz? Masalan bizda necha foiz odam yoki necha foiz tadbirkor aynan elektron tijorat bilan shug'ullanadi yoki bo'lsa elektron platformalar orqali o'z mahsulotlarini sota olyapti? Albatta, juda ham o'rinli savol berdingiz. Bu narsa mana pandemiya sharoitida ayniqsa eng asosiy o'rinda rivojlangan sohalardan bittasi ham bo'ldi, desa mubolag'a bo'lmaydi. Mana Chexiya misolida aytsam, 10,5 million aholisi bor. Juda ham kichkina davlat. Endi to'g'ri, Yevropaning markazida bo'lgani uchun integratsiya juda ham kuchli. 10,5 million aholiga 150 mingdan ortiq elektron do'kon bor. Sayt bor ya'ni-da. Masalan, Olcha.uz va hokazo, ha? 10,5 million aholiga. Endi integratsiyani ham hisobga olinadi. Germaniyadan zakaz tushadi, boshqa joydan. Bizda men bu narsani o'rganib chiqdik. Biz hozir o'sha e-commerce platformasi ustida ham ishlayapmiz. O'rni kelganda aytib qo'yishim kerak. Asosiy maqsadimiz o'sha texnik bilimi yo'q jamiyat, biz tushunib turibmiz, jamiyatdan kelib chiqib, mentalitetdan kelib chiqib, odamlarimiz qaysidir bir software house tashkilotlariga qanchadir ming dollarlar to'lab dastur qilib bersin deb yalinib bormasin. Biz shunaqangi platforma qilyapmizki, 2 marta bosish bilan o'sha telefonini yozadigan joyi bo'ladi, yozish bilan o'zlarining internet platformalarini yarata olsin. Va plus yaratgandan keyin o'sha marketing tomonlari, mana raqamli marketing deymiz, u tomonlarini ham oldindan algoritmini qilib beramiz. Dastavka tizimi, to'lov tizimi, podключ qilib bermoqchimiz. Faqat ulardan talab qilinadigan narsa o'sha transaction fee nima qilinadi, bo'ldi. Shunaqa yondashuv qilyapmiz. O'zbekistonda o'rganib chiqdik, biz market research qildik. Hozir 100 mana ishlab turgan nima qilsangiz, zakaz qilsangiz, buyurtma bersangiz, rostdan ham uyingizga biror narsani olib kelib bera oladigan haqiqiy ma'nodagi internet do'konlar 100 tadan oshmaydi. Bu narsa o'zi 30 taga yetmagan edi. Mana martdan keyin 70 ta qo'shildi. Hozir kuzatib boryapmiz, har kuni kuniga 2 ta 3 ta internet do'kon yaratilyapti. Kuniga. Endi Telegram kanallar, gruppalar, Instagram bular o'ziga yarasha bor, lekin aytganimdek bular e-commerce platformalar bo'la oladi qaysidir ma'noda. Hozir o'sha marketplace ga aylanyapti, social media marketplace ga o'tib sotilyapti. Lekin individual approach qiladigan bo'lsak, bizda bu narsa o'sha internet do'konlariga oqsayapmiz. Lekin hozir mana marketplace dedik, yana bitta g'oya biz ustida ishlayapmiz. O'sha O'zbekiston dunyoda ikkita davlatdan bittasi double locked country deyiladi, okeanlarga chiqishda. Mana hozir biz asosiy o'sha dehqonchilik mahsulotlarimiz, meva sabzavotlarimiz ko'proq Rossiyaga olib boramiz. Qanaqa qilib olib boramiz? Yuklaymiz, yurib 5 kilometr borib yoki temir yo'lda borib yuklab, tushirib sotib kelamiz. Biz shu narsani mana Alibaba deymizmi, analog, AliExpress analogini qildik. Biz o'zimizdagi o'sha fermerlardan tortib katta ishlab chiqaruvchilarimizgacha platformani ishlatishsin va Amazonga, eBayga, Alibabaga kerak bo'lsa, Amerikaga, tarmoqlarga integratsiyasini qilib beraylik va o'sha joydan chet elliklar bizning mahsulotlarni zakaz qila olsin. Qiziqqanlar ko'p bo'lyaptimi? Albatta. Albatta, bu narsani hozir ustida ishlayapmiz. Yaqin 15-20 tadan ortiq dasturchilarimiz ustida bu narsa juda ham katta narsa bu. Qiziqqanlar juda ham ko'p. Sababi
bizda hali ham bizda o'sha organik mahsulotlarimiz bor. Ya'ni fermerlarimizni chet elga nisbatan o'sha GMO deydi bu narsani, genetic modified nimalar organizmi. Bizda har holda o'sha qovunlarimiz, masalan, tarvuzlarimiz, boshqalarimizga talab juda ham kuchli. Har holda bu tabiiyroq yetishtiriladi degan ma'no. Hozir bilasizmi Gulnoz opa, globalizatsiya, ayniqsa pandemiyadan keyin dunyo bir qishloqqa o'xshab qoldi. Oldinlari chegaralar haqida o'ylardik. Hozir ham jismoniy chegaralar bor, lekin intellekt tomonidan, savdo, elektron savdo tomonidan, mana transaksiyalar qilish tomonidan, biznes nuqtai nazaridan chegara yo'q hozir. Hech qanaqa qayerda ko'rdingiz, sen bu davlatga mahsulotingni yubora olmaysan degan narsa yo'q. Bu narsa bilan faqat O'zbekiston pochtasi shug'ullanish kerak emas, hozir bu xususiy sektorda juda ham rivojlanib ketdi. Xohlagan mamlakatga xohlagan narsamizni yuborishimiz mumkin. Ya'ni chegara yo'q internet nima tomonidan. O'shaning uchun bizning maqsadimiz o'sha qishloqdagi dehqon hech qanaqa bir o'rtachilarni aralashtirmagan holatda o'zini mahsulotini, mana Toshkentdagi masalan, shahardagi, poytaxtdagi foydalanuvchiga primoy sota olsin, birinchi o'rinda. Vositachilarsiz. Ikkinchi o'rinda chetga ham bemalol vositachisiz sota olsin. Va bu yerda biz hozir bitta platforma ustida ishlayapmiz, o'sha kargo tizimi, ya'ni yuk bor nima bilan o'sha optim mahsulotlarni yuborishda eksportyorlar bilan birlashtirish platformasi. Bu narsa ham albatta bilasizmi, raqamlashtirishda hamma narsa zanjir ko'rinishida bo'ladi. O'sha ta'limdan tortib legal tomonlar, qonunchilik, buni o'sha parlament ishlashi, siyosat, hamma narsa bir-biriga bog'liq bo'ladi. Hamma narsani qilsak-ku, internet uzib qo'ysak, hech narsa ishlamaydi. Internet uzib qo'ysak-ku, qonun bo'lmasa, unda ham ishlamaydi. O'shaning uchun biz mexanizmni, bu narsani bir sistematik yondashishimiz kerak. Bu narsa, ya'ni aytganda, shu 1-2 yilda bo'ladigan narsa emas. Avvalo odamlar tayyor bo'ladi. Men 2011-yilda mana birinchi marta o'sha Yevropaga borib o'qib kelganimda, shu internet magazinini rivojlantirishimiz kerak deb ko'plab tadbirkorlar bilan gaplashganman. Menga nima deyishgan? U yoqda sen uni ko'rgansan, u yoqda mumkin, bizda hali unga bor deyishadi. Nimaga shunaqa hali bor bizga deb aytishadi? Oldilariga chegara qo'yishadi. Aytganimdek, mentalitet deymizmi, bir singib ketgan narsani qachon o'sha atrofingizdagilar qilgandan keyin, ko'rganingizdan keyin, ko'zingiz bilan natijasini ko'rib, heshmat qildi, ishladi, mana shuncha pul topdi degandan keyin qilishadi-da. Balki bu ham bizni o'sha raqamlashtirishga sekin o'tishimiz nimasi deb o'ylayman. Lekin bilasizmi, birinchi qilgan odam bundan katta foyda olishi mumkin. Albatta. Bu digitalizatsiyada birinchi o'rinda nimasi? Birinchisi o'sha smart solution bo'lish kerak, ya'ni aqlli yondashuv kerak va odamlari o'ziga o'sha marketing tomonlarini ham to'g'ri tashkil qilish kerak. O'zbekistonda bu sohada juda ham katta ishlar ketyapti, xususiy sektorda bu narsa ishlar bo'lyapti. Lekin 35 million aholiga, ayniqsa shu O'rta Osiyo holatida biz juda ham sekin bu narsada. Yana mana shu Chexiya misol keltirdim-ku, biz Central Asia deyapmiz. Mana O'rta Osiyoda mana Samarqand, Buxoro 1000 yildan beri o'rta beshik hisoblangan. Agar biz elektron hukumatni to'g'rilab, onlayn savdoni joyiga qo'ysak, kerak bo'lsa Qozog'iston, Tojikiston, hech bo'lmasa mana shu atrofdagi mamlakatlarga ham yetkazib berishimiz mumkin. Ulardan o'tib ketishimiz kerak bu sohada. Bunga bizda imkoniyat bor. Shu ko'rsatuvga tayyorlanishdan avval qarab ko'rdim, o'sha xalqaro reytinglarimiz qanaqa ekan, juda pastdamiz. 19-yilda 8 pog'onaga yuqorilagan ekanmiz, aynan shu AKT sohasidagi reytinglarimiz bo'yicha. Lekin shunda ham baribir pastdamiz. Ancha orqadamiz. Siz pastdamiz, orqadamiz deb adabiy tilda aytdingiz, qo'pol qilib aytganda sharmandalik holatdamiz deb aytishib bo'ladi AKT bo'yicha. Sababi hali ham biz songa e'tibor beryapmiz. Ana qishloqqa internet tushirdik. Manmuncha odam internetdan foydalanyapti. Dasturchi bo'ladi, o'qivoramiz, buqivoramiz. Sifatga e'tibor berishimiz kerak. Aytganimdek, bir dona bo'lsa ham o'zbek, o'sha do'ppisini kiygan o'zbekga katta butun milliardlar odam ishlatadigan platformani qilishiga biz yordamlashaylik, infrastruktura qilib, sotsial tomondan, mana bu kursda o'qimoqchiman desa, nima kompyuter kurs, yig'ishtir, o'yin o'ynaysanda borib olib. Bunaqa dunyoqarash bilan biz hech qayerga bora olmaymiz. To'g'risi. Mana bitta narsani aytishim kerak, dunyoda hozir eng qimmat mahsulot mana
siz tilla deb o'ylashingiz mumkin, qora oltin deb o'ylashingiz mumkin. Hozirgacha biz masalan paxta bilan anaqa qilib kelishdi, boshqa texnologiya hisoblanadi. Software hisoblanadi. Dasturiy tomondanda biz millionlab tonna kartoshka sotishimiz mumkin. Lekin bir dona innovatsiya bilan bir dona bilmadim, bir 10 ta odam, 10 ta komanda bo'lib ishlagan yigitlarni, yoshlarni innovatsiyasi bilan biz o'sha yillab sotgan paxtamiz, yillab sotgan meva sabzavotlarimizdan ham ko'proq foyda olishimiz mumkin. Bu o'sha ya'ni aql, idrok, kitobni bekorga aytmaymiz. Yoshlarimiz ham biz shuni so'rardikki, kitobga yondosh anaqa kerak. Har kuni 20 varaqdan o'qish majburiy deb o'ylayman. O'zingiz sevgan, xohlagan kitobingizni. O'shanda mana bu Telegramdagi yoki boshqa joydagi bo'lar bo'lmas narsalar bilan chalg'imaymiz deb o'ylayman. Katta rahmat, juda qiziqarli suhbat bo'ldi. Katta rahmat. Ishlaringizga omad tilayman. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Rahmat.